Assalomu alaykum, guruhimiz a'zolari. Bizni Instagram, YouTube, Facebookda kuzatayotgan do'stlar. 2025-yil 24-mart sanasida O'rmon go'zali nokimizni gullagan holatini sizlarga ko'rsatib o'tamiz, do'stlar. Mana. Mana, do'stlar. O'zimizni mahalliy sortlardan, oldindan bo'lib kelgan navlardan, do'stlar, mana. Nokdan bog' qilaman deganlarga shu nok tavsiya qilib qolamiz. Juda ham serhosil noklardan. Buni to'liq gullagan holatida yana video qilamiz. Kimga ishonchli ko'chatlardan kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Nomerlarimiz 91 396 66 74 nomeriga aloqaga chiqib, ko'chat zakaz qilaverasizlar, do'stlar. Ko'chatlariga hozirdan zakaz qilishyapti. Kimga kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Telegram, WhatsApp bor. Hamma viloyatga доставка miz bor. Kattaroq yer maydoniga ekib berish xizmatlari ham bor, do'stlar. Juda ham shirin noklardan. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bizni kuzatib borishda doim davom etinglar. Videomiz yoqqan bo'lsa, like, подписка bosib, videoni dehqonchilikka qiziqqan do'stlarga jo'natib qo'yamiz, do'stlar.